Ba'zi odamlar bor masalan, shu oylab, yillab guvohi bo'ladilar botil ahllarni uslublariga, yo'llariga, dinlariga kazo va kazo. Hatto ajablanadilar ba'zi holatlarda. Ba'zi holatlarda shu tarvuzlari qo'ltiqlaridan tushib, hijolat bo'lib qoladilar. Guvoh bo'lib turuvchi, eshituvchi bo'lganlar, tarafdorlar yoki xayr-xoh bo'lganlar. To'g'ri ham, noto'g'ri ham demayman deydilar. Lekin yana unutib ketaveradilar. 2 kun, 3 kun o'tgandan keyin, shu ta'siri ketgandan keyin yana unutadilar. Yana shu eski hammom, eski tos. Unday bo'lmaslik kerak. Botilni botilligini ko'rdingizmi, darhol tark qilishlik kerak. Haqni to'g'ri ekanligini guvohi bo'ldingizmi, darhol mahkam ushlashlik kerak. Suhbatlarda shunaqa bo'ladi. 2 soat, 3 soat yo 1 kun, 2 kun ta'siri turadi odamda. Shu junbushga keladi, hayron bo'ladi, ta'sirlanadi. Shu sababli hech qachon shunaqa yo'llarga mayillik bildirmaslik kerak, ikkilanmaslik kerak. Mana shunday sharmandavor bo'ladi botil ahllarni tutgan e'tiqodlari, dinlari.